Voy, o'g'lim, mana shu mashinani yetyapti o'zim. Yuring, ichini ko'rib narxini so'raymiz, hadi. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk. Men bilan qara. Ota-bola Jigulini sotib, Inamarka qatoriga adashib kirib qolishdi-da. Matiz qatorini ko'rib so'ramizmi? O'xtalaring hozir bilan men o'zim boplayman. Kelinglar. Ko'ringlar mashinani. Mashina bizga yoqdi. Narxi nech pul ekan buni? Pulinglar naqd bo'lsa, sizga 25 ming. Boplayapti-yu. Qo'ymaydi o'zi bu. Bu mashinangizni yangisini narxi salonda 42 ming-ku, uni ustiga besprabeg deb yozib qo'yibsizlar. Yili ham yangi ekan. Nimaga bizga bu mashinaning narxini 25 ming deyapsiz? Ekan? Erki, labzi bilan erki. 25 ming shtirsani xos nomingizga aformat qilib beraman.